Hozir. Voy, keling, kelinglar, marhamat. Bu cho'chishim qiyin bo'lib ketdi. Ichkarida bu kim bormi? Voy, qiziqmisiz? Sochimni quritayotgandim-ku. Shunga shunchami? Qani, yur. Man-ku mayli, lekin yangi mehmonni oldida sal uyatli bo'ldi-da. Siqilmang. Mehmonni ko'nglini ko'taramiz. Qara lekin, gapingga javob bera olasanmi? Yigitni ko'zi qonga to'lib turibdi. Jahli chiqsa, ayab o'tirmaydi. Xavotir olmang. Bundan zo'riga ham bas kelganmiz. Kiringlar. Buning gijinglagan baytal-ku, a? Qani bir jilovlab ko'ringchi, chavandoz.